Universitetida iqtisodiyot va turizm fakultetida servis sohasi iqtisodiyoti kafedrasi katta o'qituvchisiman. Iqtisodiyot nazariyasi fanidan bugungi mavzumiz bozor iqtisodiyotini tartibga solishda davlatning roli. Bugungi mavzumiz doirasida quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Davlatning milliy iqtisodiyotni tartibga solishdagi roli haqida turlicha qarash va nazariyalar birinchi rejamizning asosini tashkil etadi. Ikkinchi rejamiz davlatning iqtisodiyotdagi roli, iqtisodiy siyosatning maqsadi va vazifalari xususida bo'ladi. Uchinchi reja davlat iqtisodiy siyosatining asosiy yo'nalishlari va tartibga solish dastaklari xususida. Hamda to'rtinchi rejada iqtisodiy va ijtimoiy siyosatning o'zaro bog'liqligi haqida gapirib o'tamiz. Iqtisodiyotni davlat tomonidan tartibga solish kerakmi yoki yo'qmi degan nazariyalar va qarashlar doimiy bahs-munozaralarga asosiy sababchi bo'lib hisoblangan. Chunki iqtisodiyotni ishiga davlatning aralashuvi ba'zi holatlarda samarali natija bergan bo'lsa, boshqa bir holatlarda aksincha ta'sir ham etishi mumkin. Va birinchi bo'lib bunday iqtisodiy jihatdan iqtisodiyotga davlatning aralashuvini tadqiq qilgan olimlardan biri bu Adam Smit bo'lib hisoblanadi. Adam Smit tomonidan davlatning iqtisodiyotga aralashuvini cheklash to'g'risidagi nazariyani yoqlovchilardan biri sifatida qaraladi. U o'zining xalqlar boyligining tabiati va sabablarini tadqiq qilish haqidagi nomli asarida davlatning iqtisodiyotdagi rolini cheklash kerak va uni tartiblashda bozor mexanizmiga ustuvorlik berish kerak degan nazariyani ilgari surgan olimlardan biri bo'lib hisoblanadi. Adam Smithning iqtisodiyotni tartibga solishdagi bozor mexanizmi xususida 3 ta asosiy qoidasi mavjud. Bulardan biri bozorni tartibga solishda davlat aralashmasligi lozim deydi. Uning vazifasi tinchlikni saqlash, me'yordagi soliqlarni belgilash, adolatli sud qilishni ta'minlab berish bilan cheklanishi zarur deb qaraydi. Agarda davlat iqtisodiyotning ishiga aralashib, masalan, talabni rag'batlantirish borasida yoki aksincha mamlakatga olib kiriladigan tovarlarni, import qilinadigan tovarlarga nisbatan boj to'lovlarini oshirib belgilash siyosatlarini qo'llaydigan bo'lsa agar, bu milliy ishlab chiqaruvchilarning dangasalashuviga, narxlarning oshishiga, raqobatning susayishiga olib keladi va shu orqali iqtisodiyot o'zining samarasini bera olmaydi, iqtisodiyot samarali faoliyat yurita olmaydi deb qaraydi. Ikkinchi asosiy qoidalardan biri bozorni tartibga soluvchi asosiy kuch bu Adam Smit tili bilan aytilganda ko'rinmas qo'l ham deb aytadi. Ya'ni talab, taklif, raqobat va narxlarning mavjudligiga juda katta e'tibor qaratadi va bozor o'zini o'zi tartiblash mexanizmiga ega ekanligini ta'kidlab o'tadi. Bozor o'z-o'zini boshqaradi, buni bozor talabi va tovar taklifining o'zaro bog'liqligi ta'minlab beradi deb qaraydi Adam Smit. Adam Smit nazariyasi uzoq vaqtlar davomida bozor iqtisodiyoti amal qilgan va rivojlangan mamlakatlar uchun juda yaxshi samara berdi va haqiqatdan ham iqtisodiyotni xususiy mulkchilikning rivojlanishi natijasida iqtisodiyotning rivojlanishiga asosiy sabab bo'ldi. Raqobat kurashining kuchli ekanligi o'z navbatida ishlab chiqaruvchilar o'rtasida ishlab chiqarishni sifatini yaxshilash, tovar narxini pasaytirishga bo'lgan moyilligini oshishiga ham olib keldi. Bu esa umumiy tendensiyada iqtisodiyotning rivojlanishiga olib keldi. Ammo 1929-1933 yillarda Amerika iqtisodiyotida chuqur inqiroz, ya'ni buyuk depressiya yuz berdi va bu inqiroz davrlariga kelib Adam Smithning tinch qo'yish nazariyasi o'zining ahamiyatini yo'qota boshladi. Tinch qo'yish deyilishiga sabab iqtisodiyotni davlat tomonidan tinch qo'yish kerak degan g'oyani ilgari surganligi sababli ham Adam Smit nazariyasi tinch qo'yish nazariyasi sifatida iqtisodiyotda nom qoldirgan. Adam Smit nazariyasi 1929-yillarga kelib o'z ahamiyatini yo'qotishning asosiy sabablaridan biri bozor iqtisodiyoti sharoitida, demak, mamlakatda inqiroz holati, ishsizlik va inflyatsiya sur'atlarining oshib ketishi, iqtisodiyotdagi inqirozning chuqurlashuvi bunga asosiy sabab bo'ldi va bu paytda John Maynard Keynes tomonidan targ'ib qilingan davlatning iqtisodiyotdagi rolini oshirish to'g'risidagi qarashga kuchli e'tibor qaratila boshlandi. Haqiqatda John Maynard Keynes iqtisodiyotda makroiqtisodiy tahlilni va umuman iqtisodiyotni yaxlit birlik sifatida qarash kerakligi to'g'risidagi nazariyalarni ilgari surgan iqtisodchi olimlardan biri bo'lib hisoblanadi. U o'zining ish bilan bandlik, protsent
va pulning umumiy nazariyasi kitobida iqtisodiy inqiroz va ommaviy ishsizlik davlatning iqtisodiyotga aralashuvini taqozo qiladi. Bu muammolarni erkin holda bozor iqtisodiyotining o'zi hal eta olmaydi. Shu sababli davlat fiskal, monetar tartibga solish vositalaridan foydalanib, jamiyatning yalpi talabini rag'batlantirishi, aholini ish bilan bandligini ta'minlash zarur degan g'oyalarni ilgari surib keladi. John Maynard Keynes demak davlat tomonidan fiskal va kreditli tartibga solish vositalaridan foydalanib jamiyatning yalpi talabini rag'batlantirish kerakligini va zarurligini isbotlab bergan iqtisodchi olimlardan biri bo'lib hisoblanadi. Uning fikriga ko'ra, davlat samarali talabni rag'batlantirish vazifasini milliy xo'jaliklarga investitsiyalar qo'yish va davlat sarflarini ko'paytirish orqali bajaradi. Hamda bu bandlik va korxonalar foydasining o'sishiga olib keladi va umumiy hisobda iqtisodiyotni ijobiy tomonga yetaklaydi deb qaraydi. Iqtisodiyotni tartibga solish nazariyasidagi neoklassik yo'nalish va oqimni o'zini ikki oqimga bo'lib o'rgansa bo'ladi. Birinchi oqim Keynes ta'limoti izdoshlari bo'lib, davlatning iqtisodiyotga faol aralashuvi g'oyasini himoya qilishni davom ettiruvchilar bo'lib hisoblanadilar. Ikkinchi oqim neokonservantlar deb atalib, ular davlat, xususiy firmalar va xo'jalik faoliyatiga aralashmasligi zarur degan qarashni yo'qlab chiqadilar. Ular o'z qarashlarini bir necha dalillar bilan isbotlashga harakat qiladilar. Davlatning yalpi talabini rag'batlantirish siyosati o'z navbatida demak taqchillikka olib kelishi mumkin. Uni qoplash uchun esa davlat turli darajadagi qarzlar olishi, pulni emissiya qilishi kerak bo'lib qoladi. Bu esa inflyatsiyani vujudga keltiradi. Shu yo'l orqali iqtisodiyotda salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin deb qaraydi. Demak, neokonservantlar o'z g'oyalarida davlat ishtirokini qisman cheklashga harakat qiluvchilar bo'lib hisoblanadi. Xususiy tarmoq firmalarining faoliyatiga davlat ishtirokini cheklashni tarafdorlari bo'lib hisoblanadilar. Davlatning daromadlarini ko'paytirishga qaratilgan harakatda albatta o'z xarajatlarini qoplash uchun davlat ko'proq soliqlar solishiga to'g'ri keladi. Bu o'z navbatida tadbirkorlikdan keladigan foydaning kamayishi bilan birgalikda ishlab chiqarishga bo'lgan stimulning susayishi bilan xarakterlanishi mumkin deb qaraydilar. Neokonservativ oqim yo'nalishlarini maktablaridan biri humanitarizm bo'lib hisoblanadi. Uning asoschisi amerikalik iqtisodchi olim Milton Friedman bo'lib hisoblanadi. Uning fikriga ko'ra, davlatning iqtisodiyotga eng kam darajada aralashuvi pul muomalasi doirasida bo'lishi kerak. Monetaristlarning inflyatsiyani jilovlashga qaratilgan tavsiyalari birinchi navbatda pul taklifi va kredit berishni qattiq cheklash orqali amalga oshirish kerak deb qaraydi. Ikkinchidan, pul emissiyasini ishlab chiqarishning o'sishiga mos ko'payishini ta'minlab berish hamda davlatning aholiga turli to'lovlarni kamaytirish hisobiga qisqartirishni talab qilib qoladilar. Hozirgi zamon bozor iqtisodiyotini tartiblashda bozor va davlat mexanizmi birgalikda amal qiladi. Biroq ularning nisbati iqtisodiyotdagi vaziyatdan kelib chiqib turlicha bo'lishi mumkin. Masalan, Italiyada, Yaponiyada, Avstriyada, Fransiyada, Shvetsiyada davlatning roli kuchli bo'lsa, Amerika hamda Germaniya iqtisodiyotida bozor mexanizmlari ustuvorlikka ega bo'lib hisoblanadi. O'zi iqtisodiyotni tartiblashda ishtirok etishni 3 xil usul orqali amalga oshirish mumkin. Birinchisi bozor usuli orqali, ikkinchisi demak markazlashgan boshqaruv orqali va uchinchisi bozor hamda markazlashgan usullarning uyg'unligi orqali. Bizning mamlakatimizda 3-usuldan hozirgi kunda ko'proq foydalanilyapti. Demak, milliy iqtisodiyotni boshqarishda davlatning rolini ko'rib chiqadigan bo'lsak, asosan davlat nimalarda ishtirok etadi? Iqtisodiy rivojlanishning huquqiy norma va qonunlarini ishlab chiqishda albatta davlat ishtirok etishi zarur bo'lib hisoblanadi, chunki raqobat to'g'risidagi yoki monopoliyalarga qarshi qonunlarni qabul qilish, mulkchilikning turli turlarini amal qilishi to'g'risidagi qonunlarni qabul qilishda albatta davlat ishtirok etadi. Milliy iqtisodiyotni boshqarishda har xil ma'muriy choralar, tadbirlardan foydalanilishi mumkin. Ijtimoiy adolatni rivojlantirish uchun davlat qonuniy asosni ta'minlaydi. Fuqarolarning iqtisodiy erkinlik kurashi va erkin raqobatni himoya qilishda ishtirok etadi. Milliy daromadni qayta taqsimlashda ham davlat ishtirok etishi mumkin. Iqtisodiyotni barqarorlashtirish va iqtisodiy o'sishni rag'batlantirishda ishtirok etadi hamda aholining bozor iqtisodiyotining salbiy natijalaridan himoya qilish uchun ijtimoiy mexanizmlarni takomillashtiradi.
Iqtisodiyotni davlat tomonidan tartibga solishning zarurligi, maqsadi va vazifalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak agar, iqtisodiyot davlat tomonidan aralashuvini zarur qilib qo'yuvchi bir qancha omillar mavjudligini ko'rib o'tishimiz mumkin. Bulardan birinchisi milliy iqtisodiyotda bozor vositasida bajarish mumkin bo'lmagan yoki samarali bajarib bo'lmaydigan vazifalarni hal qilish yotadi. Masalan, mudofaani ta'minlash, ichki tartibni saqlash, aholini ijtimoiy himoyalash, bu funksiyalarni xususiy sektor to'laligicha uddalay olmasligi mumkin. Ikkinchidan, ishlab chiqarish va iste'mol oqibatida vujudga keladigan ijobiy samara va salbiy oqibatlarni bartaraf qilish, tozalash qurilmalari va uskunalarni o'rnatish, atrof muhitni muhofaza qilish, ekologik vaziyatni izdan chiqib ketishini oldini olish singari vazifalar ham albatta davlat zimmasiga yuklatilgan bo'ladi. Foydali iste'molni kengaytirish va sog'liq uchun zarar keltiruvchi tovarlar iste'molini cheklash vazifasini ham, bozorni salbiy oqibatlarini yengillashtirish, ijtimoiy adolatsizlik, taqsimotdagi tengsizlikni bartaraf etish funksiyasini ham albatta davlat amalga oshirishi kerak bo'lib hisoblanadi. Iqtisodiyotni davlat tomonidan tartibga solish qonunchilik ijara etish va nazorat qilish xarakteridagi tadbirlar tizimidan iborat bo'lib hisoblanadi. Davlatni iqtisodiyotdagi asosiy vazifalarini, demak, bir necha bo'linmalarga bo'lib ko'rishimiz mumkin. Birinchidan, ijtimoiy muhitni ta'minlash vazifasi. Milliy pul tizimini muomalaga kiritish, bu birinchi funksiyasi sifatida qaraladi. Ichki tartibni saqlash, mahsulot sifati va og'irligiga andozalar belgilab berish, ya'ni mamlakatda ishlab chiqaruvchilar uchun standartlar belgilab berish. Bozor infratuzilmasini vujudga keltirish, muassasaviy o'zgarishlarni amalga oshirish vazifalari bo'lib hisoblanadi. Raqobatni himoya qilish vazifalariga esa monopol faoliyatini cheklash, ular ustidan nazoratni o'rnatish, ularga qarshi qonunlarni qabul qilish vazifalari yotadi. Texnologik va iqtisodiy sharoitlar tufayli monopol mavqega ega bo'lgan korxonalar narxlarni tartibga solish vazifasini ham albatta davlat amalga oshiradi. Narxlarning eng quyi va eng yuqori chegaralarini belgilab berish yo'li orqali. Tovarlar bozorida raqobatni rivojlantirish, iste'molchilar huquqlarini, tadbirkorlar manfaatlarini himoya qilish ham davlatning asosiy funksiyalari sifatida qaraladi. Daromadlarni qayta taqsimlash vazifasi nimalarda namoyon bo'lishi mumkin? Birinchi navbatda albatta transfer to'lovlari yordamida muhtojlar, nogironlar, birovlarning qaramog'idagilar yoki boquvchisini yo'qotganlar ishsizlik nafaqalari bilan ta'minlanadi. Ijtimoiy ta'minot dasturlari orqali qariyalar, pensionerlarga, jamiyatni kam daromadli yoki daromadga ega bo'lmagan a'zolarga moliyaviy yordam ko'rsatiladi. Bozorni tartibga solish, ya'ni talab va taklif ta'siri o'rnatiladigan narxlarni o'zgartirish yo'li bilan amalga oshirilishi ham mumkin. Imtiyozli narxlarni va ish haqining eng kam darajasini belgilash orqali ham daromadlarni qayta taqsimlashda ishtirok etishi mumkin. Soliq imtiyozlarini belgilash yordamida ham davlat daromad va boylikni qayta taqsimlash vazifasini uddalay oladi. Resurslarni qayta taqsimlash vazifasiga keladigan bo'lsak, iste'molchilarning tovarlarning aniq turlarini xarid qilish layoqatini oshirish orqali talabni kengaytiradi va ular foydasiga resurslar qayta taqsimlanadi. Davlat ayrim tovarlar taklifini ko'paytirish maqsadida ishlab chiqarishni subsidiyalaydi va shu orqali ularga resurs oqimini ta'minlab beradi. Ayrim tovarlar va ijtimoiy ne'matlarni ishlab chiqaruvchi sifatida o'zi ham ishtirok etishi mumkin. Byudjet mablag'lari hisobiga resurslarni xususiy sohada qo'llashdan bo'shatib oladi. Shu yo'llar orqali resurslarni taqsimlashda ham davlat ishtirok etishi mumkin. Raqobatli bozor tizimining resurslarni qayta taqsimlashda layoqatsizligini ko'rsatuvchi holatlarni hamda iqtisodiyotni barqarorlashtirish va iqtisodiy o'sishni rag'batlantirish vazifasi sifatida talqin qiladigan bo'lsak, bu nimalarda namoyon bo'ladi? Birinchi navbatda bozor tizimi ayrim tovarlarga va xizmatlarning kam miqdorini ishlab chiqaradi. Ishlab chiqarishni o'zini oqlagan tovarlar va xizmatlar resurslarini ajratish holatlari bo'lmaydi. Davlatni iqtisodiyotni tartibga solish usul va vositalarini qarab chiqadigan bo'lsak, davlat iqtisodiyotga ta'sir qilish usullarini 3 ga bo'lib o'rganishimiz mumkin. Bevosita usullar, bilvosita usullar hamda tashqi iqtisodiy usullar bo'lib hisoblanadi. Bevosita usullar deganimizda bunda davlat taqiqlash, ruxsat berish, majbur qilish xarakteridagi chora-tadbirlar hamda ma'muriy vositalardan foydalangan holda quyidagilarni amalga oshirishi mumkin. Iqtisodiyotning ayrim bo'g'inlari transport, aloqa, atom elektroenergetika sohasi, kommunal xizmatlar va shu kabi sohalarni bevosita boshqarishni o'z zimmasiga olishi mumkin.
davlat tadbirkorligini amalga oshirish orqali ma'lum bir soha tarmoqlarini o'z zimmasiga olishi mumkin, narxlar va ish haqini qotirib qo'yish yoki muzlatish siyosatini amalga oshirishi mumkin, ish bilan bandlik xizmati, mehnat birjalarini tashkil qilishi mumkin. Iqtisodiy sohani tartibga solishni ko'zda tutuvchi turli darajadagi qonunlar qabul qilish va ularni amalga oshirish vazifalarini o'z zimmasiga oladi. Bular bevosita ta'sir usullari edi. Ba'zi holatlarda ularni ma'muriy usullar ham deymiz. Bilvosita ta'sir usullariga nimalar kiradi? Bunda davlat o'zining pul, kredit va byudjet siyosatidan foydalanib tartibga solishning iqtisodiy vositalariga ustunlik beradi. Birinchi navbatda, demak, hisob stavkalarini o'rnatish va o'zgartirish orqali tijorat banklarining Markaziy bankdagi majburiy ehtiyojlarning minimal hajmini belgilash va uni o'zgartirish siyosatini qo'llashi mumkin. Davlat muassasalarining qimmatli qog'ozlari bozoridagi operatsiyalari, davlat moliyaviy majburiyatlarini chiqarish, ularni sotish va sotib olishni amalga oshirishi mumkin. Davlat byudjeti daromadlari va xarajatlari qismini o'zgartirishi, soliq turlari, stavkalarini va soliq imtiyozlarini belgilab beradi. Davlat kreditlari, subsidiyalari va moliyaviy kafolatlarni amalga oshiradi. Jadallashtirilgan amortizatsiya ajratmalarini rag'batlantiradi. Davlat mablag'lari hisobiga investitsiyalar qo'yishni ham amalga oshirishi mumkin. O'rta muddatli, favqulodda va uzoq muddatli davlat dasturlarini ishlab chiqish va ularni amalga oshirishni ham o'z ichiga olishi mumkin. Biz o'zimizni, ya'ni O'zbekiston iqtisodiyotida ham mana shunaqangi turli davlat dasturlari asosida davlat o'z faoliyatini iqtisodiyotga aralashishini namoyon qilishini kuzatishimiz mumkin. Har yilimiz qaysidir yil bilan nomlanadi-yu, shu yil asosida dastur qabul qilinib, qaysi soha va tarmoq rivojlantirilishi kerak bo'lsa, davlat shu soha va tarmoqlarni rivojlantirish uchun byudjetdan mablag'lar ajratib beradi. Tashqi iqtisodiy usullarga keladigan bo'lsak, agar bunda davlat iqtisodiy vosita va dastaklar orqali mamlakatning xalqaro iqtisodiy aloqalarini tartibga soladi. Tovarlar, xizmatlar, kapital va fan texnika yutuqlari eksportini rag'batlantiradi. Eksportni davlat mablag'lari hisobiga kreditlash, chet el investitsiyalari va eksport kreditlarini kafolatlaydi. Tashqi savdodagi cheklovlarni belgilashi mumkin, tarifli va tarifsiz cheklovlar sifatida. Tashqi savdodagi boj to'lovlarini o'zgartirishi mumkin, proteksionizm siyosatini qo'llashi mumkin, erkin savdo strategiyalarini qo'llashi mumkin, qisman izolyatsiyalash va hokazolar, ya'ni taqchil bozorni to'ldirish strategiyalari ham shuni tarkibiga kiradi. Davlatning xalqaro iqtisodiy va moliyaviy tashkilotlardagi ishtirokini ta'minlab berish ham tashqi iqtisodiy usullarning biri bo'lib hisoblanadi. Davlatning iqtisodiyotga ta'sir qilish vositalari, ya'ni dastaklari haqida gapiradigan bo'lsak, asosiy ma'muriy vositalarga quyidagilar kiradi. Qonunlar va boshqa huquqiy bitimlar orqali ta'sir qilish, qarorlar va farmoyishlar va boshqa me'yoriy hujjatlar orqali ta'sir vositalari ma'muriy vositalarga kiradi. Kredit vositalari orqali ta'sir qilishga bank majburiyatlari, ehtiyojlar normasi, hisob, ya'ni qayta moliyalashtirish stavkasini belgilab berish, valyuta kurslarini va foiz stavkalarini belgilab berish vositalari kiradi. Moliyaviy vositalarga esa soliqlar vositasida, subsidiya va dotatsiyalar, ya'ni ko'maklar berish vositasida, davlat investitsiyalari, boshqa davlat xarajatlari orqali ham amalga oshirilishi mumkin. Ijtimoiy vositalarni ko'rib chiqadigan bo'lsak, ish haqqining minimal darajasini belgilash, pensiya va ishsizlik nafaqalarini ta'minlab berish vositalari davlatning asosiy dastaklari bo'lib hisoblanadi. Iqtisodiy vositalarga esa boj to'lovlari, import kvotalarini belgilab berish ham kiradi. Iqtisodiyotni davlat tomonidan tartibga solishda davlatning asosiy vazifalari, demak, boshida ham aytib o'tdik, ularni umumlashtirib aytadigan bo'lsa agar, bozor tizimini samarali amal qilishi uchun imkon tug'diradigan huquqiy va ijtimoiy muhitni ta'minlab berish bo'lib hisoblanadi. Raqobatni himoya qilish, daromad va boylikni qayta taqsimlash, resurslarni qayta taqsimlash, iqtisodiyotni barqarorlashtirish, ya'ni iqtisodiy tebranishlar vujudga keltirishi mumkin bo'lgan inflyatsiya, bandlik darajasi ustidan nazorat qilish hamda iqtisodiy o'sishni rag'batlantirish vazifalarini amalga oshiradi. Haligacha iqtisodiyotga davlatning aralashuvi kerakmi yoki yo'qmi degan nazariyalar o'zaro bahslar va kurashlarda bir-biriga o'rin almashib kelyapti. Demak, ushbu ikkala nazariya ham hayotimiz davomida turli darajada davlatning iqtisodiyotdagi rolini ma'lum bir davrda cheklashga to'g'ri keladigan bo'lsa, boshqa bir davrlarda esa iqtisodiyotda davlatning rolini chuqurlashtirish kerakliligidan dalolat beradi. O'zbekiston iqtisodiyotini tahlil qiladigan bo'lsak, albatta hali to'laligicha bozor mexanizmi
orqali iqtisodiyotni boshqarishga o'ta olmaymiz, chunki davlat islohotchiligi asosida biz bozor iqtisodiyotiga o'tishni amalga oshiryapmiz. Mana shu davr davomida davlatning iqtisodiyot ishiga aralashuvi anchagina sezilarli bo'lib qolishi mumkin va o'z navbatida bozor mexanizmi to'liq amal qilgandan keyin, iqtisodiyot o'zini o'nglab ketgandan keyin bozor usullari, ya'ni Adam Smit aytgan iqtisodiyotni tinch qo'yish nazariyasi orqali iqtisodiyotni rivojlantirish imkoniyatlari ham paydo bo'lishi mumkin. Bu yerda asosiy vositalar sifatida talab, taklif, narxlar hamda raqobat kurashning mavjudligi iqtisodiyotni o'zini o'zi tartibga solish mexanizmining mavjudligidan kelib chiqadi. Demak, bugungi mavzumiz doirasida biz iqtisodiyotda davlatning rolini o'rganib chiqdik va uni o'z navbatida iqtisodiyotdagi demak davlat iqtisodiyot ishiga aralashishi kerakmi yoki yo'qmi degan savollarga javob topishga harakat qildik. Shu bilan bugungi mavzumiz yakun topdi. Barchalaringiz uchun e'tiborlaringiz uchun rahmat. Demak, keyingi mavzularda yana ko'rishguncha xayr deb qolamiz.